Hamma hammaga assalomu alaykum, Hammabob TV kanalidasizlar. Bugungi yangiliklarimiz. Markaziy Osiyoda o'zbekistonliklar eng uzoq umr ko'rishi ma'lum bo'ldi. Tinimsiz yoqqan yomg'ir sabab Qarshi shahrining markaziy ko'chalarini suv bosdi. Sevastopollik o'smir onasi va buvisini chopib tashladi. Qashqadaryoda qurolli bosqinchilarni qurolsizlantirish bo'yicha o'quv mashg'ulotlari bo'lib o'tdi. Toshkentda tungi o'yin klubida ishtirok etgan 14 avtomobil jarima maydonchasiga joylashtirildi. Markaziy Osiyoda o'zbekistonliklar eng uzoq umr ko'rishi ma'lum bo'ldi. Lancet jurnali chop etgan Global Brand of Days tadqiqotida olimlar o'tgan asrning o'rtalarida nisbatan umr davomiyligi 22 yoshga oshgani ma'lum qilindi deb yozadi. Tadqiqotchilar 1950-yilda 2017-yilgacha erkaklar umr ko'rish davomiyligi 48 yoshdan 75 yoshgacha, ayollarniki esa 53 yoshdan 76 yoshgacha oshgan deya xulosaga kelgan. Markaziy Osiyo mamlakatlari orasida O'zbekiston aholisi eng uzoq umr ko'ruvchi deb topilgan bo'lib, u 73 yoshini tashkil etgan. Tojikistonda bu ko'rsatkich 73 yosh, Qozog'istonda esa 72 yosh deb topilgan. Qirg'iziston va Turkmaniston aholisida esa umr davomiyligi bundan ham ko'p, kamroq, 70 va 74. Dunyo bo'yicha esa eng uzoq umr ko'ruvchi Gonkong 84, Yaponiya 83 va Italiya 83 aholisi hisoblanadi. Germaniyada o'rtacha umr davomiyligi 86 yoshni, AQShda 78 yoshni, Xitoyda esa 76 yoshni tashkil etadi. Turkiyada odamlar o'rtacha 75 yil yashaydi, Rossiyada esa 71 yil. Mongoliya aholisi eng qisqa umr ko'ruvchi deb topilgan bo'lib, u yerda bu ko'rsatkich 69 yoshni tashkil etadi. Tinimsiz yoqqan yomg'ir sabab Qashqadaryo shahrining markaziy ko'chalarini suv bosdi. 12 fevral kuni tuni bilan yoqqan yomg'ir sabab Qarshi shahrining markaziy ko'chalarida dengizchalar paydo bo'ldi. Bu haqida Daryo muxbiri xabar bermoqda. Shahar markazining asosiy ko'chalarida biri Islom Karimov ko'chasida joylashgan asli Alisa Alinsk bank yonida paydo bo'lgan ko'lmak sabab avtomobillar qatnovini to'xtatdi. Islom Karimov hamda Nasaf ko'chalari kesishmasida esa avtomobillar harakati uchun xavfli holatlar yuzaga kelgan. To'g'rirog'i chorrahadagi svetofor oldida butunlay suv bilan qoplangan bois haydovchilarning yo'l chetiga suv bilan to'la latotga tushib ketish xavfi yuzaga keldi. Eslatib o'tamiz, bundan bir hafta ilgari viloyatdagi mahalliy avlarda yoqqan yomg'irning sababi ayni shu joyda Lacetti avtomobilining chuqurga tushib ketgan holati aks etgan suratlar ham tarqaldi. Sevastopollik o'smir onasi va buvisini chopib tashladi. Sevastopolda yashovchi 17 yoshli o'smir kimyoviy moddalar ta'sirida onasi va buvisini o'ldirgan deya xabar beradi. Bola ularda jinlarni ko'rgan deya shahar omvodasi Mariya Peschenko. Yigit ayollarda pichoq va bolta bilan ko'plab jarohat yetkazgan, keyin esa g'oyib bo'lgan. Politsiya uni tezda qo'lga olgan. Giyohvand moddalarni iste'mol qilgan o'smirga ruhiy ekspertiza belgilangan. Ilgari u o'g'irlik jinoyati uchun javobgarlikka tortilgan. Fevral oyida yigit 18 yoshga kirdi. Qashqadaryoda qurolli bosqinchilarni qurolsizlantirish bo'yicha o'quv mashg'ulotlari bo'lib o'tdi. Qashqadaryo viloyatining Muborak tumanida viloyat ilgari tashabbusi bilan harbiy tayyorgarlik mashg'ulotlari bo'lib o'tdi. Mashg'ulotda qurollangan jinoyatchilarni zararsizlantirish va qo'lga olish ular tomonidan garovga olinganlar ozod qilish bo'yicha maxsus tarkib amaliyot ko'rsatib berdi. O'quv mashg'ulotlari shuningdek huquqni muhofaza qiluvchi organlarning jamoat tartibi va xavfsizligi ta'minlash mas'uliyatini kuchaytirish e'tibor qaratildi. Fuqarolarning huquq va ma'rifatini ishonchlik himoya qilish, kutilmagan vaziyatlarda duch kelgan vositalardan qanday foydalanish kerakligi mashg'ulot poytaxtda xavf xatarini zamonaviy boshqaruv usullarida foydalangan holda bartaraf etish ichki ishlar organlarining yuqori tayyorgarlikka ega ekanligini namoyish qilib berdi. Yana eshak va eshak go'shti mojarosi. Bugun eshak va eshak go'shti muammosi dunyoning boshqa bir burchagida keng yerda dolzarb tus olgan. Hammasiga mamlakatda eshak go'shti iste'mol va eksporti rasman ruxsat berish sabab bo'lgan. Bu haqida BBC'ga tayanib.
Yengiya misolida ham asosiy xaridor sifatida Xitoy o'rtaga chiqadi. Eshak go'shti va terisiga bo'lgan buncha talabni ko'rib, mahalliy qassoblar kuniga 1000 eshak so'yishga o'tishgan. Buning ortidan bozorda eshaklarning narxi osmonga sapchigan. Eshak go'shti o'g'rilari soni keskin ko'paygan. Yengiya qishloqlarida hali ham ko'pchilik eshaklar mehnat topadi. Ma'lum bo'lishicha ekspertlar xavotirda. Ularga ko'ra eshaklarning so'yish jarayoni jadallik bilan tartibga solinmasa, bor yo'g'i 17,000 o'zida Kengiyada birorta ham eshak bo'lmasligi mumkin. Eshak o'g'rilari eshak go'shti va eshak terisi mavzusi yaqinda bo'lgan Osiyo davlatlarida ham ko'rsatilgan. O'tgan yilning boshida O'zbekiston 24 telekanalida eshak go'shtining mol go'shti deya jamoat oshxonalariga tarqatilgani uchun 3 shaxs qo'lga olingani haqida ko'rsatuvni namoyish etgan. 2012 yil noyabrda esa Toshkentda kolbasa sexiga Xorazmdan 69 kg eshak go'shtini olib kelgan 2 shaxs va bu go'shtni mol go'shti deya rasmiylashtirgan sex xodimlari ustidan jinoiy ish qo'zg'atilgani xabar qilingan. Qirg'izistonda esa o'tgan 5 yil ichida eshaklar soni 2 barobarga kamayib ketgan. Hukumat bergan ma'lumotlarga ko'ra 2012 yilda mamlakatda 77,000 bosh eshak bo'lgan. 2017 yilga kelib esa ularning soni 33,000 tushib qolgan. Ekologlarning ogohlantirishicha, yana bir necha yildan keyin Qirg'izistonda ham eshaklar umuman yo'qolib ketadi. Bunda uni hayot yoki yoshlik eliksiri sifatida reklama qilishadi. Xitoy tabiblarining iddao qilishicha, bu eliks qon aylanishini yaxshilaydi, bola tushini qolishini oldini oladi va teri qarishini sekinlashtiradi. Alibaba internet do'konida STSO asosida tayyorlangan mahsulot narxi $2,000 yetish mumkin. Xitoyning sog'liqni saqlash bo'yicha davlat qo'mitasi STSO'ning foydali xususiyatlarini bo'rttirib yuborilgani haqida ogohlantirishga qaramay, eshak terisini qayta ishlash sohasi faqat gullab yashnamoqda. Xitoyning o'zida yiliga 4 million eshak STSO tayyorlash uchun so'yiladi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, mamlakatdagi eshaklar soni 1990 yildagi 11 milliondan 2017 yildagi 3 millionga tushib qolgan. Uzoq yillar davomida eshaklar Xitoyga Afrikadan olib kelingan. Ammo bu qit'alarda kamayib 7 davlat jonivorlarning xorijga sotilishini taqiqlab qo'ygan. O'shandan so'ng xitoylik tadbirkorlar e'tiborini Markaziy Osiyoga qaratdi. Transport vositalarining haydovchilariga nisbatan turli buzarlik uchun ma'muriy ta'sir choralari qo'llanganligi, ulardan 5 hafta majburiy sug'urta polisiga ega bo'lmagan 4 ta transport vositasining oynalariga tegishli ruxsatsiz qoldirilganligi aniqlandi. Yana bir haydovchi boshqa shaxsga tegishli transport vositasini boshqarish uchun ishonchnomaga ega bo'lmagan, boshqa bir haydovchi haydovchilik guvohnomasi va talon yo'lida bo'lmagan. Yana bir haydovchida transport vositasining pasporti bo'lmagan. Quyidagi videomizda biz nafaqat Spark avtomobil haydovchisi, balki boshqa avtomobillar ham driving bilan shug'ullanayotganini ko'rishingiz mumkin. Sizlar bilan Hamobob TV kanali bo'ldi. Obuna bo'ling. Bundan keyingi yangidan yangi videorolikni o'tkazib yuboramiz.